Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Rossiyadagi o'zbeklar haqida so'nggi yomon xabarlar. Koreyada osmonga tupursang, kimning boshiga tushadi degan gap bor ekan. Kim bu familiya? Chunki Koreyada Kim familiyali kishilar juda ko'p. Rossiyada o'zbekistonliklar ko'p, juda ko'p. Hatto bu yil Rossiya oliy o'quv yurtlariga kirish uchun eng ko'p hujjat topshirgan xorijliklar ham aynan o'zbekistonliklardir. Shuning uchun ham Rossiyada u yoki bu voqea sodir bo'lganda biron o'zbekka aloqasi yo'qmikan deb o'ylaymiz. Ko'pincha haq bo'lib chiqamiz ham. Misol uchun oxirgi oylardagi hodisalarni eslasak. Grozniydagi cherkovga hujum oqibatida o'zbekistonlik ziyoratchi halok bo'lganda, Moskvadagi muzeyda mashhur kartinaga zarar yetkazgan vandal ham asli o'zbekistonlik bo'lib chiqqanda, Moskvada palov pishirish chog'ida jiddiy kuyishdan o'zbekistonlik ayol vafot etgandi. Moskva qamoqxonasidagi o'zbek yigiti esa undan barcha ayblovlar olib tashlanmaguncha ochlik e'lon qilgan. Endi o'zbeklar bilan bog'liq eng so'nggi yangiliklarga to'xtalsak. Rossiyaning Tobolsk shahrida mehnat sharoitidan norozi bo'lgan 300ga yaqin o'zbekistonlik quruvchi ish tashladi. O'zbekistonlik ishchilar kaskalarni yechib asfaltga o'tirib olgan va rahbariyatdan yo'l qo'yilgan kamchiliklar yuzasidan hisob berishni talab qilgan. Ularga 2 ish haqi o'rniga 1 maosh berilgan. Tibbiy yordam kechiktirilgan. Yetarli miqdorda avtobuslar bermagan. Bu esa kechikkanlar uchun jarima choralariga sabab bo'lgan. 2017 yil 1 sentyabrda Moskvada terakt uyushtirishga harakat qilgan o'zbekistonlik Murodbek Qodirov 15 yilga qamaldi. IShIDga qasamyod keltirilgan Qodirov sudda o'ziga qo'yilgan ayblarni tan olgan. Sankt-Peterburgda esa IShID jangarilarini moliyalashtirishda gumon qilinib, o'zbekistonlik ayol qo'lga olindi. 1979 yilda tug'ilgan ayol tergovga ko'ra 2016-2017 yillarda Peterburgda IShID tarkibiga kiruvchi turli shaxslardan pul olib, terrorchilik tashkilotini moliyalashtirish uchun shaxsiy hisob raqamidan Turkiyaga 1 million rublga yaqin mablag' o'tkazgan. Shunaqa Rossiyadan yaxshi xabarlar kam keladi. Sofsavdo.ru internet magazini endi Moskva va Peterdagi Abu Saxiy eng arzon telefonlar do'konida. Bizda Rossiya bo'yicha eng arzon telefonlarni va husnbuzarni, ajinlarni, psoriazni, varikozni ketkazadigan, tanadagi oq dog'larni, tanadagi keraksiz tuklarni yo'qotadigan, sochlardagi qazg'oqni yo'qotadigan kremlarni va tanangizni tekis ushlab turuvchi moslamalarni, eshitish apparatlarini, bir oyda soch va soqol chiqaruvchi semirtiradigan va ozdiradigan, bo'yostiradigan, press chiqaradigan mahsulotlarni xarid qilishingiz mumkin. To'liq ma'lumot uchun shu nomerlarga telefon qiling yoki Telegram, Imo yoki WhatsAppdan yozing.